bo'lsang kim yig'laydi to'qson yettinchi bob ichki ovozingga quloq sol sizni qurshab olgan borliq keskin talablarini qo'yayotgan bir paytda faqat o'z ichki intuatsiyangizga ishonib yashash juda qiyin albatta shunga qaramasdan hayotda o'zingiz intilgan to'laqonlilik va farovonlikka erishish uchun sizga aynan eng ko'p kerak payt paydo bo'ladigan oniy hissiyot va gumonlarni nazorat qilib borish lozim yillar <tokly> o'tishi <-turi> bilan men o'zimning ichki ovozimga hamda barchamizdagi kabi vujudimda mudrab yotgan tabiiy intuitsiyaga ko'proq quloq tutadigan bo'ldim <melodicim> mening hayotim va ish faoliyatimda yangi tanish haqidagi birinchi taassurotim men uchun murakkab daqiqalarda meni to'g'ri yo'lga boshlab yuboradigan ichki donishmandligimning bilinar bilinmas turtkisi juda katta ahamiyatga ega bo'la boshladi aftidan yillar mobaynida ichki hissiyot bo'lmish intuatsiyaga ishonish kuchayib boradi shekilli bundan tashqari men aniq maqsad bilan yashay boshlaganimda ya'ni vaqtimni o'z merosimni yaratish yo'lidagi ishlarga sarflayotganimda intuatsiyam yanada kuchayishini payqadim agar to'g'ri ishlar bilan shug'ullanib tabiat belgilab bergan darajada umr kechirayotgan bo'lsangiz o'zingiz hatto hayolingizga ham keltirmagan salohiyatlaringiz ishga tushib ketadi va o'zingizning asl shaxsiyatingizni to'laqonli namoyish etish imkoniyati tug'iladi hind faylasufi patanjali bu jarayonni g'oyat go'zal ifodalab bergan sizni qandaydir yuksak maqsad qandaydir misli ko'rilmagan orzu ilhomlantirsa fikrlaringiz barcha tovushlarni uzib tashlaydi tafakkuringiz barcha g'ovlarni kunpayakun etadi ongingiz har tomonlama kengayadi va siz mutlaqo yangi buyuk va g'aroyib dunyoga tushib qolasiz mudrab yotgan qudratingiz iqtidorlaringiz jonlanadi va o'zingiz tasavvur ham etolmagan buyuklikka erishasiz